Ha, ikkalanglar trendlarni yorib yuboryapsizlar. Ko'z tegmasin deb qo'ying. Xo'p, reklamani ham yorib yubora olasizlarmi? Oka, siz tomosha qiling bo'ldi. Bizamiz, bizamiz. Ha, yur. Kim bu bola? Ko'zi qora. Xush kelibsiz Evos restoraniga. Shirin bola. Qorningiz ocha? Mini chicken burger mana sizga. Manga dana rol bervorasiz. 15 ming so'm olib qolasiz. Buni bo'lsa o'zingiz yevorasiz. 17 ming manga qo'shib yuborasiz. Balki buyurtmangizni olarsiz. Hozir. Yana nimadir aytarsiz? Yo'q. Unda sizga yoqimli ishtaha. Rahmat. Mazza qilib yeb olarsiz. Yana Evosga kelasizmi? Albatta. E, utti, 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 tu, na, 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 utti.